What's up, bolalar? Men sizlar bilan o'sha Fly YouTube'ga qidirishni bilmasanglar, kichikcha Fly chiziqcha J7K desanglar, men chiqib kelaman. Ya'ni mana shu skin bilan chiqib kelaman. Короче, biza 1000 ta bo'lishimiz kerak maktab tugaguncha, chunki mana u негр hacker meni sochimni olaman deyapti agar yo maktab tugagungacha 1000 ta bo'lmasam. Agar 1000 ta bo'lsam, men bunikini olaman dedim. Bo'ldi dedi. Shuning uchun kanalga obuna bo'linglar, qishloq chiqdi. Короче, biza ketdik, qishloq qidiramiz. Salomlashib hacker. Buni taniydiganlar bo'lsa, like bosib qo'yinglar. Shunga sekin yurayotgan ekansan-da. Men sendan bir topganman. So'kinma. So'kinmagin, hacker. Golem menga. Temir Temirchilik uyi menga. menga. Men aytdim oğlum. Bitta temirim bo'ldi. Menda bitta temir, bitta qilich, temirli qilich. Inventar yo'q deyim? Yo'q bor. Temirli qilichni bersang yo'qaman. Ben buni oldim, sen olmading. Ola olmaysan. Короче, qishloq loot qilib tashlash kerak. Bola, bu yana bitta temirchilik uyi. Bunisi menga. Deganing bilan kirib olishing kerak. Ana endi bo'ldi. Tappa. Lit qilib. Naxuy. Yoqmaysanmi? Mana temir qilich. Endi yoqasam? Mana shuni beraman. Yoqasam? Inventarni yoqsang bo'ldi, menga qizig'i yo'q. O'zimga o'zi bitta temirli qilich qoldi. Bitta temir bilan krovatim bor. Yana sen to'rtta temir olib olding. Bola, bu shunchalik insofsizki, bu g'irt tupoy. Qatta qoldi eshik? Eshik qo'yilmaganmi? Ha, qo'yilibdi. Ovqatdan muammo endi biroz vaqtgacha bo'lmaydi. Hakka, senga bitta savolda. Qishloq shu yerda qurgan yaxshimi? Qishloqmi? Ha. Uyi. Men o'lsam uyimni mashinga quray. Kimlar maza qilib yashaydi. Hakkadan birinchi mantiqli so'zlar. Qo'ydi. Bola, hozir bizni tezlashtirib yuboraman. Xafa bo'lish yo'q. Tezlashtirish o'zi zo'rg'a o'rganmaganman. Ezilyaptimi? Go'yoki dunyoga bir narsaning. Hozir men daraxt yig'ib kelaman va короче, sizlar buni ko'raversanglar bu videoni like bosib biza bu qishloqni imperiyaga aylantirib yuboramiz. Shuning uchun like bosib turish kerak. Unda biz daraxt yig'ib Bola, men hozir bir Minecraft birinchi qoidasini buzib pastga kalab ketmoqchiman. Unday bo'lsa men ketdim. Tikan topmagunimgacha qo'ymayman. Kam ko'p temir topish ketdi. Короче, bola, mana bab tezlashtirib yuboraman-ku, nima qizig'i bor? Oldinga qarab qazib ketish kerak endi, chunki kerakli banallikka tushib bo'ldik-da. Nima bedrockdamiz. Almas ko'p chiqadi, men oldimga tush. Oğlum, hacker, men oldimga tush. Endi sen qazib bas. Hozir men borgan yo'lga. Men shuncha yo'l qazib keldim. Ya uni fakkadan tasha. Mening fakkalim yo'q. Fakkalar kishi esdan chiqib qolibdi. Tik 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 tik. Tik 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 deymasa, dik bir 8 ta qoldi xolosmi? Tik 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 deymasa, dik bir bo'ldi, gapirmay qo'yib, tezlashtirib yuboraman. Temir кирка kerak. O'zing qazi. Mana. Temir кирка kerak, o'zing qazi. Qazi. Men urishadi. To'g'riga qazib ketaveramiz. Bo'ldi, ochib berdim, rahmat. Bab temirlisi kerak edi bizga. Mallarni yig'ib olyapti. Bunaqa qilib hech narsa yig'ib bo'lmaydi. Kompon bo'lganda-yu. Hammasi men qaziyman. Zato senga bo'lmaydi-ku. O'rtadan bo'lamiz-ku. Bitta chiqsa, yandan deyam. Bitta chiqmaydi, chiqish foizi kam. Chiqish foizi asli bitta chiqish foizi juda ham ko'p. Atrofni qazsa yana bitta chiqishi mumkin. Sen almashtirsa men kavlayman. Do'st temir chiqsa menga, chunki temir кирка kerak edi menga. Bitta zo'r taklif bor, meni o'ldir. Ha? Короче, azoblanib o'ylashdi. Men ketdim, mayli Akillanib ketmading. Olib ketib qolib, o'zi to'ytona qolgan ekan. Nima foydasi bor buni senga? Oltin chiqsa. Bolam, tezroq meni oldimga chiq. Nimadir qilib. Teparoqqa chiq. O'zing tashlaysan menga. Tun bo'pti. Oltinlarni qazib olay. Bitta tun bo'lyapti deyapman senga. Men birorta kompon topishim kerak. Men qazg'iraman biroz. Tadab tong qo'y. Qilib olman sekin desam. Bolalar kechirsa birozgina chit ishlatishga to'g'ri keldi. Buzilgan portal topdim. Anyuga, anyuga, anyuga. Hozir topa qiladi. Men mana shu tepa tarafga qarab qazib ketayapman. Shim, oltin olma. Aa! Oh, deyishdi oldin biroz o'ylash kerak. Hozir men tovuq ferma qurmoqchiman-da, tezroq qurib olishim kerak tovuq ferma. Tu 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 tu. Qarang, yurlaringchi babichalarim. Yuray. Bolalar, mana ko'rib turganlaridek, maniga men tovuqlarni ham qamadim. Endi xunoqqa borib, ularni olib kelamiz, chunki mayli. Chunki bu yerda juda ham ko'p narsa bor ekan. Bitta mingta teshigi bo'lsa kerak buni menimcha. Bor. Kim topdi? Kon topdingmi? Mashina uzoqdasan-ku. Qani? Kattami? Katta ekan. Qanchalik? Zoir. Men senga aytganman, bir marta aytdim. Meni o'zing ehtiyotkor bo'lmoqchisan, meni ehtiyotkorsiz qoldirasan. Men temir, meni haykalim tasha. Haykallarim tasha. Qaydasan o'zi? Yo'qsan-ku. Mana hozir meni oldiga tasha. Men bu ekanliga yerimdan narsa qilaman. Kon topding o'sha joydan. Nima? Короче, endi biz uyga ichiga kirib, uyimizni ta'mirlaganimizdan so'ng sizlarga ko'rsataman. Bo'ldi, mana hamma ishimiz bitdi. Mana jitalarni ham qamab tashladik. Hech kim qolmadimi? Menimcha yo'qolmaganda. Oxiriga житель qolibdi, oxirgi житель. Kir, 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 kir. Bu meni yotog'imga spawn point bosgan ekan, maraz. Endi bola chopamiz. Nima ham qilardik? Ke, ke, qancha, ma. Qancha qilaman? Qilaman. Короче, hacker. Bizga ko'proq daraxt kerak. Daraxt chopib kela olmaysanmi? A? Og'zim bitta so'z keldi. Sen meni xafa bo'lib qolma deyapsan. Sen yo'qol meni uyimdan. Men emassan, bilmayman. Sendan yo'q-ku. Bilmayman, qayerga yashaydi. Kongami? Men tez oz savdo qilgim kelyapti. 8 dona ko'miringni oldim. Ko'mirimni joyiga qo'y. Ko'mirimni joyiga qo'y. Asal ketdik. Men tezroq qo'ylarni o'rgatib olib kirishim kerak. Mana житель larni qamab qo'ydik. Daraxting yo'q. Daraxtim yo'q o'zi, daraxt topolmayapman. Yo'q. Mana shu qishloqlar birga yashaychi. Ha, bilasizlar, azizlar, do'stlar. Oldingmi? Ashta o'lib ketasan lekin. Men bekityapman. Bola bormidi tushib? Nima zombiga aylantirasan? Yo'q. Ha? Oyog'imni ezdim. Nima qilasan? Ayt, nima qilasan? Savdo shuni. Oz bola biz juda ham ko'p daraxt topib kelamiz. Tez daraxt topish kerak. Yo'q bola, men sizlardan kechirim so'rab qo'yaman, chunki videomizni shu joyda to'xtata olmasak bo'lmaydi. Keyingi qismga esa bor 2 dona like va men keyingi qism chiqaraman. Buning keyingi qismini xotirjam chiqarish oson. Shuning uchun keyingi qismga 2 dona like so'rayapman. Jalk emas-ku. Kanalga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqib qolmasin. Unday bo'lsa biz esa videoni